Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, sizlar bilan Rustam Qosimov. Biz hozir Ibrohim Gulyamovning 11-chi coaching darsidamiz. Ya'ni Toshkentning piramidasida 320 ta biznesmenlar yig'ilgan. Mana. Endi bu yerdan har xil sohalarning egalari hozir mafiya o'yinlari, biznesmenlar o'ynayotgan keshfov o'yinlari o'ynalmoqda. Endi kamerani aylantiraylik. Birma-bir sizlarga biznesmenlarni ko'rsatib o'tib ketaman. Kimdan kim mana shu yerda bor biznesmenlarni tanitgan bo'lsa, kommentariyaga fikringizni qoldirib ketinglar. Mana hozir rasa o'yin avjida kelgan. Birma-bir sizlarga ko'rsatib ketaman. Kimdan kim mana shu yerdagi insonlarni tanitgan bo'lsa, kommentariyaga o'z fikringizni qoldirib ketinglar. Mana bu yerda o'sha mafiya o'yini. Yo'q, ajalarimizdan salom yo'llayaptilar. Bu yerda bo'lsa mana kesh bo'lsin deb o'ylamoqdan. Akalarimiz salom berishyapti. Mana bu tomonda mana Oybek Qosimov, ya'ni o'zim akam Keshlov o'yinini hozir boshlovchilik qilmoqdalar. Albatta shu yerda tanigan biznes sohalarining egalarini tanisalaring, o'z fikringizni pastdagi kommentariyaga qoldirib o'tinglar. Sizlar bilan har doim Rustam Qosimov bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar sizlar.